insonning hayotining asosiy mazmuni men ilm olish deb hisoblayman. Men shu ustozga o'xshashni xohlayman. Va mana shu ustozimdagi bo'laman. Bu insonni maqsadi, ya'ni uni planlari shunchalik katta bo'lish kerakki, ularga bu narsalar bir etapda o'tib ketish kerak. Bu gapni maqsadiga tushunish kerak faqat bu hikoyacha bu oson narsa bo'lmagan bizga o'sha paytda. Men masalan, hayotda bo'ladi-ku, o'sha negativlarni o'qiganimda biz qanaqa etaplardan o'tib kelganmiz bu paytgacha. Bolaligim Samarqand viloyatida o'tgan. Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on tumani, Payshanba shaharchasi, kichikkina Oq daryo va Qora daryo o'rtasidagi kichikkina bir mo'jazgina shaharcha, juda ham o'ziga yarasha, nima deydi, alohida maxsus tayyorlanadigan juda ham bir shirin-shirin ovqatlar bilan mashg'ul bo'lgan kichikkina shaharchada o'tgan. Aynan Kattaqo'rg'on viloyatida tug'ilgan bo'lsam-da, nima deydi, ota-onamiz bilan Toshkent shahriga kelib yashaganmiz. Aynan eski shahar, ya'ni o'sha Chorsu tomonlarda joylashgan 102-chi o'rta maktabni tugatganman. Va 3 oylik kanakulda men ukam, singlim bilan birgalikda Samarqandga qarindoshlar oldiga ketardik va o'sha yerda ajoyib xotiralar yodda qolgan. Biz juda ham adas rahmatli bilan juda ahil, juda ham bir-birimizni hurmatda bo'lgan oila bo'lganmiz. Juda ham aziz, juda ham sevimli bola bo'lib katta bo'lgan. Tabiatan juda o'sha tug'ilgandan o'sha anu adasi bitta o'g'il bo'lganlarda o'sha ammalarini, buvilarini ana sevimli navirasi bo'lgan juda tabiatan juda erkatoy bo'lgan. Aytgan degan bir so'zli o'sha kichkinaligidan tirishqoqligi bilinib turganda keyin shu tanish bilishlarimiz kim bo'lsa ham shu boladan bir gap chiqadi degan iborani juda ko'p eshitgan biz. Tirishqoqligi bor edi. Bir narsani ustida shu qiziqib qolsa, o'shanga har qanaqa yo'l bilan o'shani qilib ko'rardi. Masalan, unga mashina, o'yinchoq mashina yoki velosiped olib kelsa, u birinchi bundoq haydamagan hech qachon. Qanaqa qilingan birinchi uni tekshirib olardi. Biz hayron qolardik nimaga bu bunaqa bo'lar ekan deb. Juda tabiatan hamma narsaga qiziquvchan bo'lgan yoshligi. Ayniqsa o'sha yoshligimda xolamni o'g'illari bilan chiqib gaz suv sotganlar hali ham esimda. Nimaga gaz suv sotishga qiziqish bo'lgan? O'zimda qiziqish bo'lgan. U pul topish majburiyati emas. Shunchaki aynan tog'amlarga tegishli bo'lgan o'sha maxsus gaz suv sotuv apparati. Men raqamlarga qiziqardim. O'sha odamlar pul to'lasa, o'sha pullarni paytdan tangalar 3 so'm, 5 so'm, 15 so'mlik pullar. Aynan shu pullarni ketma-ketligini to'g'irlab, tangalarni ajratib, mana shu menga juda ham qiziq jarayon bo'lgan. Bundan tashqari odamlar bilan suhbat, shuning uchun juda ham bir ertalabdan turib borib, apparatni olib chiqib, nima deydi, o'sha siroplarni qo'yib, ko'rishik bilan mazza qilganman. Juda ham menga bir yoqimli xotiralar bilan eslab qo'ygan. Men juda ham erkatoycha ham bo'lganman. Sababi bir o'g'ilni, ya'ni dadam tomonda bir o'g'ilni birinchi o'g'il farzandi bo'lganim uchun ammalarim, xolalarim juda ham ko'pchilik juda ham yaxshi ko'rishdi, juda erkatoy bo'lganman va rahmatli dadajonim uchun mana bir xafa qilib qo'ymaslik uchun juda ham o'ta erkalab katta qilishgan. Men juda ham erkatoy bola bo'lganman. Ajrab turgan jihatlari shunaqa bo'lardiki, u hamma bolalarga qo'shib o'ynamasdi. U o'ynab bunda o'rtoqlari kattalar edi, o'zidan kattaroqlar bilan o'ynardi, tengdoshlar bilan o'ynamasdi. Masalan, o'sha o'zim o'shanda hayron qolardim, nimaga uning tengdoshi yo'q. O'rtoqlarining orasida o'ynaydigan,
ham fikrlar orasida o'zidan kattaroqlar bilan ham fikr bo'lib o'ynab yurardi o'sha yoshligidan. Qaraqadir o'rtoqlarim ko'rsa xafa bo'lib qolmasmikan, lekin haqiqatda. Lekin tasdiqlaydi lekin o'rtoqlarim. Ya'ni o'sha ular kontrga borganda men kirib internetda o'tirardim. O'sha paytda 13-14 yoshli paytlar. Maktabda kontr o'ynab o'tirishganda men kirib brauzerda qidirib o'tirardim o'sha paytda. Xafa qolsam deyman. Tip o'sha sizlar ham shunaqa qilganingizda bunaqa bo'lardi, bunaqa bo'lardi. Ko'pchilik ba'zi eshitib qolamiz. Maktab menga qishloq bermadi yoki u menga qishloq bermadi. Men bilmadim. Maktab menga ko'p narsa bergan. Juda ham ko'p emotsiyalar bergan menga. Juda ham ko'p do'stlar bergan. Juda ham ko'p narsa men maktabda o'rganganman. Universitetdan ham. Aynan Toshkent axborot texnologiyalari universitetida. Universitetda qanaqa imkoniyatlar borligini. Xo'p, bilim olish bu birinchi masala. Lekin odam nimanidir tushunish ikkinchi masalada. Masalan, siz bir kitobni o'qisangiz, o'sha kitobning sizga foydasizligini bilish ham bitta bilimda. Biza azda anaqa gumanitar fanlar bo'yicha yaxshiroq edi maktabda o'qigan paytda. O'sha gumanitar fanlar bo'yicha o'zimni ichki anaqa xohishim, adasini kasbi yurist bo'lish bo'lsa bo'lardi degan niyatda buni gumanitar fanlar bo'yicha chuqurlashtirilgan litseyda o'qiy boshlaganda o'shanda shu bilan men nimadir bundagi anaqalarni xatti-harakatlarni ko'rganmanda psixologga murojaat qilganman. Psixolog aytgan yo'q, bu bola texnitskiy yo'nalishga yo'naltiring bu bolani degan. Shuni gapi bilan keyin o'sha tatuvga harakat qilganmiz. Aniq fanlardan uncha yaxshi bo'lmasa ham o'sha savol-javoblarda qanday mantiqiy fikrlashi ish berganmi, nima bo'lganmi bilmayman. Unaqa nimaligini bilmaymiz. Biz mana o'sha kontrakt asosidagi qidirganmiz ona bola borib, o'sha javob chiqqan kuni, lekin topmaganmiz-da, keyin ikkalamiz ham birimizga qarab, byudjetga daje qaramaganmiz endi. Keyin qarasak, o'sha byudjetga kirgan bo'lgan. Balki qachondir men balki universitetda aspirant balki. Chunki men aynan ustozlardan motivatsiya bilasizmi, ola olmaganman. Ustozlardan motivatsiya ololmagan. Bilim olishi mumkin. Lekin siz agar o'sha bilimni o'sha o'quvchiga agar hayotga qiziqish bilan bera olmasangiz, u inson bu bilim bilan nima qiladi bilmadim o'sha paytni o'zida. Ya'ni u bilim insonni qanaqa darajagacha, qaysi darajagacha olib chiqa oladi. Mana shu narsani o'zini misolida agar ko'rsatib bera olsa har bir o'qituvchi o'ylaymanki, bu shunchaki nima deydi? Katta kuch. Biz katta eshitganmiz. Men shu ustozga o'xshashni xohlayman. Men mana shu ustozimdagi bo'laman. Men biror bir universitetda biror bir o'qituvchimga havas qila olmaganman. Ko'rgan narsam ko'proq o'sha o'qituvchilar haqida gapirish yoki ustilardan kulish shunga o'xshagan voqealar bo'lgan. Lekin xohlardim, masalan, men ham universitetda talabalarga dars berib, ularga loyihalarga investitsiya qilish, mana bu boshqa narsa. Mana bu haqiqiy universitet darajasi, ya'ni o'zingiz o'qitgan, o'rgatgan odam bilan suhbatlashib, uni bilimini ko'rib, undagi g'oyalarni qo'llab-quvvatlash darajasigacha chiqish, o'ylaymanki, bizda nihoyatda nima deydi, katta haqiqiy tom ma'noda katta bir korporatsiyalar asoschilarini yetkazib chiqishiga sababchi bo'lishi mumkin. Shunchaki doskani oldida chiqarib olib, matematik formulani yozib, buni yechishing kerak deb buga vazifa berish bilan qanaqa ish bitadi, men bilmadim. O'zim investorlarni, kapitalni hozir boshqaradigan bo'lsam, bilasizmi, bir umr investorlarni kapitalini boshqarish niyat yo'q-da, rostdan. Ma'lum bir siz o'zingizga kerakli narsani olib olganingizdan keyin, siz o'zingizga yoqadigan narsalarni qilish bilan shug'ullanasiz-da, masalan. Plus bor. Dastlabki masalan, karyeringiz davomida bir necha million yoki o'nlab, yuzlab million dollar ishladingiz, keyinchi degan savolni berib ko'rish kerak inson. Va men shu narsani hozir his qilib ko'ribman-da. His qilib turibman. Ya'ni o'sha yoshligiga, endi har bir o'g'il bolada bo'ladi-ku. Sportkar yoki millionerlar bilan uchrashuv, yaxtalar. Bu bor gap. Ya'ni inson biror nimaga erishadi. Erishni xohlaydi, erishgandan keyin zerikadi deydi. Lekin boshqa ko'pchilik yo men zerikmasam kerak yoki unaqa bo'lmasa kerak deb o'ylaydi masalan. O'ylasa masalan, deylik Ferrari masalan yoki qanaqadir Gelik masalan. Men hozir his qilib turgan narsalar shu insonni
maqsadda, ya'ni uni planlari shunchalik katta bo'lish kerakki, ularga bu narsalar bir etapda o'tib ketish kerak, shunchaki bir kichik plancha deydi-ku. Hatto rahmatli Hojiboyev ta'bir bilan aytganda, shunchaki plancha bo'lish kerak, bir plancha. Haqiqiy planlar ular juda ham katta bo'lish kerak. Shuning uchun nima deydi? Balki yaqin 10 yillikda, balki nima deydi, 10 yilgacha O'zbekistonga qaytib talaba yoshlar bilan ishlab, ularni nima deydi, yutuqlariga sherik bo'lish. Agar siz g'oyalaringizni nima deydi, qo'llab-quvvatlaydigan insonni bilsangiz, siz u g'oyani maksimal darajada nima deydi, mukammal qilishga harakat qilasiz. Nimaga ko'pchilikning g'oyalari oxiriga yetmay qoladi? Chunki ular davomiylik haqida o'ylab qolishadi. Ya'ni, xo'p, mana shu g'oyam bor, keyinchi investor qayerdan olaman? 100 ming dollar kerak, startap uchun 200 ming dollar kerak. Shunaqa darajada bo'lsa, tasavvur qiling, multimillioner o'qituvchi bolalarga dars beradi. Multimillioner. Hamma narsa avtomatika qilingan, u hamma narsa davno ishlab turibdi, millionlab dollar daromadi bor va bir yosh insonga deylik bir necha 100 ming dollar kerak startap. Mana shunaqa insonlar borligini bilgan talabalar, ishoning, mana shu inson multimillioner deb. Multimillioner tanishtirmang. Shunchaki talabalarni o'zi taniydi. O'sha inson, mana shu inson sizlarga endi dars beradi, masalan. Mana shu inson. Tasavvur qiling, u yerdagi atmosfera qanaqa bo'ladi. U yerdagi bolalarni nima deydi, yosh talabalarning kayfiyati 1000. Uyga borib uxlaydimi o'sha bola, nima deb o'ylaysiz? Oddiy bir bolani tasavvur qiling, boradi universitetga, o'rganadi, uyga keladi, uxlaydi, ma'lum bir vaqtni kutadi, diplom i tak dale. Lekin mana shu atmosferani bir hosil qilib ko'r, tasavvur qiling, shunchaki tasavvur qiling, sizda g'oya bor va siz ustozingizga ishonasiz, o'sha g'oyani agar to'g'ri, agar unga tushuntira olsangiz, u xohlagan summa sizga investitsiya qilishi mumkin. Mana shunaqa ustozlarimiz ko'paysin. Shuning uchun aytgandek, menda ham shunaqa narsalarga qiziqish bor. Azbek endi baribir yaxshi o'qigan, o'qishda keyin men ingliz tili yo'nalishi bo'yicha maxsus litseyda, maktabda o'qiganda ingliz tilidan qanaqadir fundamenti yaxshi bo'lgan, shu o'sha keyin ana internet orqali Kanadaga o'qishga o'tgan, o'sha anaqa bo'yicha mana bu ma'lumotni ko'plar bilmaydi. Kanadaga o'qishga o'tgan, i даже o'sha через internet o'ziga ish ham topgan o'sha mehmonxonadan. Keyin shu paytda bizda moddiy yetishmovchilik, o'sha chunki 3000 dollar kerak bo'lgan, o'sha payt uni jo'natishim, yo'l kirasi, borib yashab, anaqa qilib kelguncha 3000 dollar summa kerak bo'lgan. Shu 3000 dollar osmonda, biz yerda bo'lganmiz o'sha paytda. Shu 3000 dollar azgina og'riqli, chunki yoqqa bu yoqqa ona bola yugurgan biz. Hech ham esimdan chiqmaydi. O'zimizni tanish bilishlarga, shu imkoniyati bor tanishlarga borganimizda, men yolg'iz ayol, bu otasiz bolaga hech kim ishonmagan. 3000 dollar topolmaganmiz. Mana shu turtki, shu turtki azga qanaqadir ruhan bir kuch berdimi, nima berdim, shu tinmasdan o'sha eshitgansizlar, masalan, kompyuter olib berganman, hech kimda kompyuter yo'q bo'lmagan, yo'q bo'lganda men bunga kompyuter olib berganman. Shu sohaniga kirishi o'shandan boshlangan. Maqsad aslida bir nisbiy tushuncha, nisbiy savollar. Bu haqida nima deydi, soatlab gapirish mumkin, kunlab gapirish mumkin. Maqsadni, masalan, 2000 dollar oyiga topaman deb maqsad qo'ysangiz, topishingiz mumkin. Yoki 10000 dollar topaman desangiz, uni ham topishingiz mumkin. 100 million topaman desangiz, uni ham. Muhimi bu emas, muhimi aynan nimani xohlayman degan savolga javob topish kerak-da avvalambor. Ya'ni siz nimani xohlaysiz? Men ma'lum bir raqamlar maqsad qo'ymaganman. 1 million dollarmi yoki 100 million dollar, 1 milliard dollarmi? Shunchaki jarayondan zavq olish, bu eng asosiy maqsad bo'lishi kerak. Jarayonda. Balki o'sha inson balki 5 million dollar so'mda, masalan,
va shu qotgan ishidan maza qilishi mumkin. Ya'ni baxt proporsiyasi degan narsani inson tushunishi kerak. Ya'ni oddiy bir nonvoyni baxt proporsiyasi manikidan ancha katta bo'lishi mumkin. Men bu oyiga 1 million dollar topishim mumkin, 10 million so'm topishim mumkin. Uni baxt proporsiyasi manikidan ancha baland yoki yuqori bo'lishi mumkin. Kimgadir havas qilish bu yaxshi. Bu juda ham yaxshi narsa. Lekin aynan u inson o'sha narsani nima yaxshi ko'rganini bila olmaydi. U inson baribir o'zida his qilmasa. Yo, lekin u trader yoki u viner, всё, viner bo'ladi yoki u trader, всё. Ferrari'si bor, men ham trader bo'laman. Unaqa bo'lish kerak emas-da. Baxt proporsiyasi degan narsa umuman yo'qqa chiqib ketadi unda. Nimaga? Chunki u ma'lum bir vaqtdan keyin yaxshi, qiziq, daromadli, lekin bu meniki emas deydi. Ma'lum bir vaqtdan keyin. A ba'zi bir insonlar esa yillar yo'qotishi mumkin orqasidan. Umuman olganda siz o'zingizni versiyangizdagi eng yaxshi inson bo'lishga harakat qilishingiz kerak. O'zingizni versiyangiz. Ya'ni bizda yana bir global muammolardan biri shundan iboratki, ya'ni bir insonni ikkinchi inson bir tomonga qarab yo'naltirish juda ham rivojlanganda, ya'ni sen yurist bo'lishing kerak. Yoki sen advokat bo'lishing kerak, sen sportchi bo'lishing kerak. Ya'ni farzandlarimizni o'zlarini versiyasida eng zo'r inson bo'lishga shu narsa xalaqit berib qo'yadi-da. Bolalarga faqat ona bo'lib tepadan qaramaslik kerak-da. Ular bilan sirlashishni bilish kerak. Do'stlashishni bilish kerak. Shunaqa bo'lish kerak-da. Biz chunki adasi yo'q uchun biz mashhur shunaqa yo'l tutganman-da bolalarim bilan bir sirdosh, bir hamnafas bo'lgan bizim. Yo, men onam mundoq qilsam, mundoq qilsam emas. Sen nimaga imkoniyating bor? Sen nima qila olasan deb uni birinchi uni xohishini so'raganman. O'sha xohishiga qarab yo'naltirishga harakat qilganman. Alhamdulillah shu kunlarga keldik. Har bir insonda eyforiya degan tushuncha mavjud va bandalar ham bu narsa cheklab o'tmagan. Ya'ni o'sha kirganingizda maksimum qiziqishda kirib, endi ko'p pul topaman endi. Baribir endi men boyman degan chiqib, ну, bari yuradan o'tadi. El qator odammiz va aynan tradingda mana shu narsa juda ham ko'pchilikni muvaffaqiyatli trader bo'lishga xalaqit beradi. Agar buni paytida tushunib yetmasangiz, har bir insonda emotsiya bor. Men ham bir emotsiyalardan xoli inson emasman. Menda ham eforiya bo'lgan. Ya'ni o'sha traderlarda boshda bo'ladigan o'sha millionlarning ichida cho'milib yurish ideyasi. Faqat buni shunchaki jilovlash kerak, to'g'ri tushunib yetish kerak va vaqtida to'xtab professional tradingga qadam qo'yish kerak. Va tradingdagi ilk qadamlarim o'sha bir necha yillar oldin mana shu eforiyani vaqtida tushunib yetganim, vaqtida to'xtatganim va bunga professional soha sifatida yondoshishni boshlaganim o'ylaymanki, mana eng katta yutuqlardan biri bo'lgan. Motivatsiyani inson avvalambor o'zini oilasidan eng kuchli motivatsiyani oladi. Shunaqa bir kuchli motivatsiya bergan voqealar bor. Menga hayotimni o'zgartirib yuborgan voqealar. Ya'ni aynan qiynalayotganligim, qaysi ma'noda katta investorlarni qidirayotgan paytlarimda birinchi investorim esimda 25 ming dollar. Aynan o'sha investitsiyada bir savdo qilayotgan paytimda minusga ketgan paytida o'sha siqilayotgan jarayon, bu payt yosh bo'lganman. O'sha paytlarda minuslarimni ko'rgan onam, bolam shu berib, shu investorning pulini men o'zimiz yana bir qo'shimcha uyimiz bo'lardi Sergelida. O'sha uyni sotib, mana senga investitsiya. Endi shu investitsiya bilan ishlaysan. Bu menga shunchaki super motivatsiya bo'lgan. Nimaga super motivatsiya? Chunki evaziga hech nima talab qilmagan. Mana senga uyni sotib berdim, endi buni joyiga qo'yib qo'yish kerak, pul ko'p. Yo'q. Agar bizlarni farzandlarimiz umuman mana ko'pchilik muvaffaqiyatsizlikka uchragan insonlardan nimagadir izoh olishadi. Aslida muvaffaqiyatga ko'proq uchragan insonni hayotga bo'lgan immuniteti kuchli bo'ladi. Ya'ni qaysi ma'nodagi o'sha insonga ishonishda davom etilsa, o'sha insonga u insonni to'xtatib qolish qiyin. Lekin aynan muvaffaqiyatsizlikka uchragan insonni itarib qo'yish biroz qanaqadir. Bu yanada ham o'sha inson tushkunlikka uchradi va u insonni qayta tiklanishi qiyin. Va o'sha paytda ham o'sha men uchun juda katta ishonch bo'lgandi va bir necha yillar o'tdiki, mana
yakın yıllarda bugünlerse, yine onun hakkında cüdeyim, intervjülerde çok yapırgım var, cüdeyim çok, ulana, mangi bugün işan çıkardı çok yapırgım var. Şuna göre vakıla bunu ki, çünkü Taşkent'teki ofisimiz dışında, 1 milyon dolar koyup, şu pulda o yüzden elendiriyorum. Bu mesela ben hiç investorlardan madde de aldı bir yerde kana kadar ona kanası yok değil mi de? Ben çünkü ki çeteli investorlarına ulanı akkauntlar orkali savda okulama. Ben de hiç kana pul verilmiydi. Başka kanası aldı bir yerde nasıl yok. Lekin bazı insanlar şunda pulda taşıp getip açıkçası getirilgen yaptı. O nezi gördüm ben şunu o ziyet edilgen yaptı. Bu buyan bana çok cüden kottu narsa bana çok. Yani aynen hakikaten şuna kadar yani o şey insanlığı parzandaki hiç onun için mümkün yani çünkü mani investorlarında payda oldu yani cüden kafiyatımı kurtar yani. Yani insanlığı çünkü ki gelip şu kapital sizge şunu boş karıp daralar anlatırken kendi yapraşanız için vaziyetleri bugün. Şu an eğer hazır her bir insanı kimdir gelip ben şunu sanki inandım. Yaşladık o boğayları var, yaşlar var. Ben şunu sanki inandım bana. Yani de parot kıma geldi bu şey insanın imkaniyat verilse. O insan çünkü ki havalı uçurmaydı. Bu çünkü insanın katta motivatsa bizde yok da bu ne kadarsa. Yani fakat cüda bir katta kollik. Yani kaytarışın kere yok atışki hakkı yok. Hatta kılışki hakkı yok. Bundan ki o insan kanaka ruhi basımda o iş kıladı bana. Şunu için en katta inanç, en katta motivatsa ona. Her gün adam her gün enerji alışı mümkün. Onası da alışı mümkün. Akası da alışı mümkün enerjiyi. Otası da alışı mümkün mesela. De. Belki, ne dedi, hazır, belki rahmetli otam bugünümde, belki ne dedi, muvaffakatlarım, şey, boyge baht proporsiyası var ediyor. Yani, belki buna kadar önce girişmeden bulardım de, lakin hazır giden de bakli bulardım belki otan bu yerlere çok. Hamanası nisbiydi hayatta. Kimde dur, hamanası zor mı dedi. Yakın insanları betap buluşu mümkün. Şunu için benim bir umum insanla gene maddedir. Hakkıda yapırış, onu yetkiz veriş için oylayman ki umum ogen de o şey insanın oylası ve uzak hakkıda alakıda bir kana kadar kadarla video kılış gerek, kino alış gerek, ki aynen fakat iş hakkıda bu gendim dedi. Ben için makrolog doğrusu çünkü kut soruşturur bu kolette yani öyle iş öyle iş çaksam ben için umumum hiç kanı ahmet giyemez bu muvaffakatle bu iş bu ahmetini öyle sözü giyende bu lakaması yok. Azbek adası avtohalokatdan olimdan o'tib keldi. Avtomobil haydashdan fobiyasi bor, даже o'tirishdan fobiyasi bor. Juda xavotirga tushardim. Bu qanaqa, nima bo'lar, endi avtomobil haydamaydimi deb o'ylardim-da. Fobiyasi bor-ku, chunki adasi o'shanda o'lgan, ayni o'sha o'smir paytiga kiradigan paytida ajralib qolgan biz adasidan. O'sha paytda fobiya bo'lib qolgan bunday avtomashinadan-da. Keyin aytardim, "Azjon, mashina haydamaysanmi? Siz bor-ku, siz ona" deb aytardim. Keyin shu bilan mashinaga umuman qiziqmagan, boshqa qilmagan. Keyin anaqa u odamlar ko'p biladi, u qanaqa etap taksida yurgan, shu anaqa Toshkentdagi kompaniyasini ochgan paytda ham yengil mashinasi umuman bo'lmagan. Keyin shu masalada ham chunki o'zim ustida ishladi-da, keyin o'sha qo'rquvni qanaqa qilib bo'lsa ham shu masalada ko'p savol javob qilmagan ekanman. Qo'rquvni yengib oldi. O'sha avtomobilga o'tirib o'zi hayday boshladi. Men aytdimki, ha, shon buni chunki irodasi kuchliligini o'shanda bildim. Fobiya masalan, fobiyani ko'plar tushunmaydi. Juda bir og'ir bir kamchilik deyiladimi, fobiya nima deyiladi odam ruhiyatidagida. Lekin men shu fobiyani yengib o'ta oldim. Shu bilan o'sha birinchi mashina, ikkinchi mashina, shuning bilan hozi mashinaga qiziqib ketib qoldi. Endi hozir Dubayga kelish masalasida menga maslahat qilgan. Bu masalada hech qachon meni o'ylamasan. Ga o'sha kelajakda o'sha qat qulay bo'lsa, o'sha joyda tanlab, o'sha o'zing ustingda ishlab, o'zing bir anaqa qilganda men
oq fotiha berganman. Shu bilan Dubayga kelgan. O'zbekistondan Dubayga kelganimizdan keyin aynan Dubay shahridan boshqa emiratliklar, Ras Al Khaimah, Abu Dhabi, boshqa shaharlarga dam olish kunlari farzandlarim bilan, oilam bilan aylanib turamiz. Bizning hobbimiz, oilaviy hobbi, ya'ni yangi-yangi joylarni ko'rish, yangi orolchalar, yangi parklar, haqiqat joylarga borish. Bir marta bir cho'lning o'rtasida joylashgan qasrga bordik farzandlarim bilan. Endi eski qasrlarga o'xshaydi, xuddi bir 15-asrda qurilgan va bu qizlarimga juda ham ma'qul keldi. Ya'ni kichkina qizim, qizlarim har xil tilda aralashtirib gaplashadi. Inglizchada gaplashadi, ruschada, o'zbek tilida gaplashadi vaziyatga qarab. Shunda kichkina qizim dada, mana shunaqa qasr xohlayman dedi, o'sha eski usulda bo'lgan oddiy gap. Lekin bilasizmi, bu insonga qanchalik kuchli mas'uliyat beradigan gap. Ya'ni sizni farzandingiz, ya'ni sizni hammadan siz uchun aziz bo'lgan inson sizga qarab otaman ham shunaqa qasr xohlayman deyishi qanaqadir oddiy gap gapirish mumkin, yoki shunchaki aytib ketish mumkin, xudo xohlasa bo'ladi deb aytib ketish mumkin. Lekin uni maksimal darajada his qila olish, bilasizmi, insonga juda ham katta kuch beradi. Yaqin yillar ichida xuddi o'shanaqa qasr qurish niyatim bor. Bu, bilasizmi, insonga qo'shimcha xuddi missiyaga o'xshaydi. Po faktu, siz katta odamsiz, u hali ko'p narsaga tushunmaydi, lekin qasr qurib bersangiz, u insonga bu hissiyotni nima deydi, tushuntirish juda ham qiyin. Bu men uchun katta vizif, haqiqiy chaqiruv. Ya'ni men dada, ota, men ham shunaqa qasr xohlayman. Nimaga endi yo'q? Ayting-chi, nimaga? Katta bo'lsang, o'zing olasan deb qo'yamizmi yana? Yo'q. Kichkina bola aytishi mumkin, ota, men sportkar xohlayman, Ferrari xohlayman. Yoki tez-tez eshitamiz-ku, ya'ni yaxshi niyatlar, ota, men sizga masalan, bunaqa mashina olib beraman, bunaqa mashina olib beraman. Lekin tasavvur qiling, ota o'zi yoshligida hali shuncha kuch-quvvati bor paytda nimaga endi yosh bolaga, nima deydi, o'sha payt kichkinaligida aytgan narsani amalga oshirmaslik kerak. Men uchun bu juda ham nima deydi, katta chaqiruv. Safina xonim to'lganda anaqa birdan og'irlashib qolganda qaysidir sabablar bilan reanimatsiyaga tushib qolgan chaqaloqimiz, keyin qo'limizga retsept bergan, imkonimiz juda past edi, juda sanoqli qo'llarimizda pulimiz bor o'sha paytda. Endi kimgadir bu oddiy narsa, lekin biz uchun oddiy narsa emasdi bu holatda. Keyin retsept bergan qo'liga doktor shuni topib keling deganda, borgan aptekaga borganda keyin apteka shunda olgan, o'qiganda bizda 1 millionligi yo'q, 500ligi bor degan. Aziz, endi tushunmagan, 1 million so'mli yo'q, 500ligi bor deb tushunganda tushunmasmi? Doza aytilgan bo'lganda bizning qo'limizda bor, yo'q 200 ming pulimiz bo'lgan o'shanda. Bu endi aytadida o'shanda aytgan ona shunda o'tirib qoldim. Endi bola shirin, topib kelinglar deb turibdi o'sha paytda. Men sizni ona o'shanda bildim. Aniqa. Javobgarlik, bola uchun javobgarlik, bolaga bo'lgan mehr qanaqa bo'lishini yoki ilojsizlik qanaqa bo'lishini his qilganman o'shanda deb aytib bergan. Keyin o'sha aptekachimni holatini tushunganda, qarang ukam, sizga keling, bu doza, pul emas, doza deganda. Kim bu oddiy narsa biz uchun, lekin o'shanda buni aytib berganda qanaqa holda tushganini o'zim bilaman o'sha. Bu gapni maqsadiga tushunish kerak, faqat bu hikoyacha bu oson narsa bo'lmagan bizga o'sha paytda. Endi masalan, har xil negativlar hayotda bo'ladi-ku, o'sha negativlarni o'qiganimda biza qanaqa etaplardan o'tib kelganmiz bu paytgacha degan narsa o'tadi xayolimdan-da. Qo'rquv va xavf. Mana shu ikkita so'zni ko'pchilik almashtirib qo'yadi. Qo'rquv
va xavf bu ikki xil narsa. Ya'ni xavf har doim bo'lsa, tasavvur qiling, 24/7 xavfdan iborat. O'tdi-qoldi bo'lmaydi, xavf xatar bordi. Ko'chaga chiqsangiz xavf xatar. Oddiy ko'chada yursangiz hamma joyda xavf xatar bor. Lekin savol, qo'rquv qani? Qani nimaga qo'rquv bor? Kim u, qani, qayerda joylashgan? Qo'rquv yo'q narsa. Qo'rquv bizni miyamiz ishlab chiqargan shunchaki yolg'onchi ma'lumot. Shuning uchun aynan qanaqadir muammo, stress bo'lgan paytda aslida yo'q narsa haqida o'ylayotganimizni tushunib yetishimiz kerak. Bir narsani bilamanki, ya'ni muqaddas Qur'oni Karimda ham birinchi boshlangan so'z bu iqro, ya'ni o'qi, o'rgan, ya'ni insonning hayotining asosiy mazmuni man ilm olish deb hisoblayman. Ma'lum bir muvaffaqiyatga chiqqanizdek, undan tep yuqoriga harakat qilib yurasiz-ku, sizga o'zingizga bo'lgan talabingiz juda ham oshib ketaveradi. Shuning uchun muvaffaqiyat formulasi men uchun shunchaki ilm olishdi. No, shaxsan men uchun Amerikada ajoyib eksperiment o'tkazishganda, ya'ni bu yuzlab nafar talabalarni o'rtasida o'tkazilgan eksperiment, talabalarni chaqirishganda, agar hozir sen xohlasang, har oy senga $500 oylik beramiz. Yoki sabr qilsang, 3 yildan keyin $3000 beramiz. Desa 100 ta odamdan 80-tasi hozir keyingi oydan $500 olish tanlagan. Ya'ni u inson 1 yil ichida aniqki o'shancha yilda olgan $500 ko'p pul olardi. Bir oyda ichida, tasavvur qiling, bir oyda ichida. Lekin inson baribir hamma narsa maksimal tez bo'lishi, qisqaroq bo'lsa ham shuni xohlaydi. Ya'ni katta muvaffaqiyatlar sabr orqali bo'lishini ko'pchilik tanlamaydi. Va aynan menga tradingda beriladigan ko'p. Qanaqa qilib tradingda nimalarni o'rganish kerak, nimalarni o'qish kerak? Ba'zi narsalar bor, ularni o'rganish ko'p o'qish shart emas. Ushlardan biri bu sabr. Shunchaki sabrsiz tradingda inson umuman tasavvur qilish qiyin-da. Ya'ni nimaga? Chunki inson o'z tuzgan tizimini boshqaruvchi hisoblanadi tradingda. Ya'ni sotish kerak, sotib olish kerak. Qayerda sotib olish kerak, qayerda sotish kerak, u algoritm oldindan aniqlab qo'ygan. Yo'q, lekin bizda ko'pchilik baribir har kun knopkani bosish kerak deb hisoblaydi, har kun pul ishlash kerak deb hisoblaydi, tezroq ishlash kerak deydi. Shuning uchun bekorga Buffett pul sabrsiz insonlardan sabrli insonlarga o'tadi deb aytmagan. O'sha u yana bir gap ta'kidlab o'tganki, barcha dunyodagi pullarni barchasini yig'ib, barcha insonga teng taqsimlab chiqsa ham 5 yildan keyin hamma o'z holiga qaytadigan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha sabrni jilovlash, o'sha sabrli bo'lish inson uchun juda ham qiyin vazifada. Lekin bu degani buni amalga oshirib bo'lmaydi degani emas. Lekin maksimal darajada inson sabrli bo'lishga harakat qilish kerak. Doimiy ravishda kinolar haqida gapiraman. Chunki bilasizmi, haqiqatni gapirish kerak-da. Aynan juda ham ko'p narsalarga qanaqadir tasavvurlar paydo bo'lishiga film sababchi bo'lganda. Ya'ni o'sha oddiy kichkina sahna bir necha sekund davom etishi mumkin, lekin siz o'sha narsani amalga oshirish uchun bir umr harakat qilishingiz mumkin-da. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha Wall Street filmidagi sahna eslaydigan bo'lsak, o'sha ya'ni sotuv bo'limi ularda, ya'ni o'sha nima deydi, savdo zalidagi nima deydi, atmosfera, mana shu narsa haqida o'ylash va ko'rish shunchaki mana shuni xohlayman. O'sha sekundlarda inson ichidan o'tadigan narsa yillar siz uning uchun harakat qilishingiz kerak bo'ladi-da. Va aynan shuni amalga oshirish uchun 2018-yilda birinchi o'sha katta ofisimni Toshkentda ochganman. Va unda endi tasavvur qiling, hamma o'sha atmosfera o'zbek tilida o'zbek yigitlari bilan bo'lishni xohlaganman. Shunchaki ichimdan o'tgan narsa. Hayot shunisi bilan qiziq. Ya'ni siz qaysidir filmdan nimadir ko'rasiz va uni hayotda o'zingizni o'sha narsada tasavvur qila olasiz va o'sha narsada tasavvur qilish insonga qanaqadir qo'shimcha rohat, qo'shimcha kuch beradi, qanaqadir rohat baxsh, qanaqadir tuyg'ularni insonga beradi. Va shuning uchun mana endi Liktab Dubai ofisini ochdimki, aynan shu narsani nima deydi, reallikka aylantirish uchun.
Yani o şey şu yerde, aynı şu ofiste durup, hakiki, ne dedi, Uzbek yiğitlere, Uzbek yiğit kızlarına durup, en, ne dedi, katı katı investorlarına, katı kapitallarına, milyonlar, yüz milyonlar gerek olsa kapitallarına aylandırıp, ne dedi, başka bir insanlığa hakiki, muhalevi, çünkü ki, ne dedi, kapital, yok ki pul tapışmaz, yani başka insanlığa hem, ne dedi, uz davamçılarını kaldırıp, aynan muhalevi savodxon insanlarını ko'paytirish asosiy prioritet bo'lgan bizda. Juda ham hayajonda. Daj eslasam hozir hayajonga tushib turman. Nima deb tasvirlashni ham bilmayman. Ichimdagi o'sha ruhiy holatim, daj tilimda ana qila olmayman. Endi birinchi o'rinda faqat Allohga hamd va sanolar aytaman. Hozir ham yaqin kelajakda juda ham ko'pchilikka baribir trading sohasini o'rgatish bilan band bo'laman. Endi tasavvur qiling, farq qanchalik katta. Ya'ni aynan bitta xonada, kichik xonada, birinchi etajda, oddiy bir o'quv kurs xonasida kimdirga nimadir haqida tushuntirish haqida, yo'q, tushuntirib olasiz yoki nimadir o'rgatyapsiz-ku. Tasavvur qiling, aynan Dubayning qoq markazida zamonaviy texnikalar bilan, eng asosiysi bu zamonaviylik, ya'ni ajoyib bir peyzaj bilan, ya'ni manzara bilan uyg'unlashganda insonni nima deydi? Shu yerga kelib bilim olishga kelgan insonlarni mana shunaqa atmosferada doimiy nima deydi, ishlashga bo'lgan ishtiyoqi ularda saqlanib qoladi. Natijada esa ular aynan bu yerga kelib bilim olganlardan keyin Toshkentga, O'zbekistonga qaytganlardan keyin nima deydi, yani shunaqa joyda ishlash uchun maksimum darajada harakat qilishadi. Bu o'zi aksini shu paytgacha ham topdi. Ya'ni Dubayga tashrif buyurib, aynan sohani o'rganib O'zbekistonga qaytganlar, yana keyingi 2-chi va 3-chi marta juda ham ko'pchilik qaytib keldi. Nimaga? Atmosferada gap ko'p, ya'ni o'zingizni juda ham umumiy qiziqishlari teng bo'lgan insonlar bilan ajoyib manzara, ajoyib muhit va professional insonlar bilan birgalikda har tomonlama, ya'ni ish ham bor, yaxshi dam olish bor, ajoyib texnika, hamma narsalar nima deydi, mujassam va albatta shuning uchun ham bu ofisga juda ham katta nima deydi, xarajat qilingan bo'lsa ham nima deydi, bu xursandchilik bilan shu narsani o'zbek nima deydi, trading olamida qanaqadir keyingi bosqich deb endi o'zim uchun nima deydi, ko'pchilikni baribir orzudagi ofisda bu, ko'p treyderlar uchun, ko'p o'zbek treyderlari uchun. Endi dunyo miqyosida bo'lsak, bunaqa ofislar juda ham ko'p, lekin aynan o'zbek treyderlarni o'sha jamoa bo'lib baland binolarda eng so'nggi zamonaviy texnikalar bilan nima deydi, savdo qilib o'sha haqiqiy kinolardagi atmosferani his qilish uchun mana shu ofis tashkil qilindi. Pul bu komfort. Inson uchun bu komfort, ya'ni men hozir komfortda mazza qilib, mana Palma orolida dam olib, mana ajoyib ofisda ishlab, bu komfort. Bu baxt emas, bu komfort. Komfortsiz ham inson baxtli bo'la oladi. Ajoyib oila, ajoyib farzand, ota-onasi sog', baxtli inson. Chet elga ketdi, yoki chet elda kompaniya ochib rivojlantiryapti degani bu degani qanaqadir bo'ldi, o'zining ishi bilan band bo'ldi degani emasdi. Chunki chet elga nimaga ketdi? O'sha muhitda balki vaqtdan yutish uchun ketadi. Men aynan Dubaydaman yoki menga qanaqadir O'zbekistonda ishlash noqulaylik uchun yoki nimadir yoqmaganligi uchun emas. Shunchaki vaqtdan yutish uchun, ya'ni o'sha endi Dubay endi investorlar makonida hozir. Kelishdan maqsad shu bo'lgan, ya'ni bu har xil o'zingizni nima deydi, vataningizdagi nima deydi, muhitni sizga hech qaysi davlat bera olmaydi, xohlasangiz, xohlamasangiz. Shunchaki aynan investorlar makonida o'sha rejalarni amalga oshirish vaqti tezlashgani uchun aynan Dubayda faoliyat yurituvamiz. Albatta, parallelni endi biz jamoa Toshkentda ham ish faoliyatini yurituvdi. Men masalan bir yolg'iz ona sifatida juda baxtiyorman, baxtiyor ayol deb hisoblayman. Nima desam, nimaga niyat qilgan bo'lsam, nima orzu qilgan bo'lsam, sekinlik bilan bo'lsa ham erishib, yetishib kelib turaman.
eng baxtli dalam qachon bo'ldi desam, men 22-yil mart oyida umra safariga borib keldim. Til ojiz. U o'shanaqa baxtni gapirib berishga til ojiz. Men juda ham baxtliman. Yana shuni juda ham orzu qilamanki, farzandim il uchun, xalq uchun, zamonamiz uchun kerakli bir inson, yanada ham kerakli bir inson bo'lib bo'lishini istayman. Farzandlarini rohatini ko'rishni istayman. Juda ham baxtliman. Boshqa nima qanaqa tasvirlashni bilmayman. Xo'sma. Nima dirisdan chiqdan endi eski keldi. Boshqacha imni Samarqand joshi bilan tushardi. Imni. Xo'sh bo'lsin.